Assalomu alaykum, fayzlioshxonaga xush kelibsiz. Bugun sizlarga har bir bayram stolingizni bezagiga aylanadigan, noodatiy, juda ham to'yimli va mazali blinchikli salat tayyorlashni ko'rsatib bermoqchiman. Demak, birinchi bo'lib salatimizni blinchigini tayyorlaymiz. Idishga 2 dona tuxum, 1 osh qoshiq shakar solib, shakarlari erigunicha yaxshilab aralashtiramiz. Endi choy qoshig'ida to'lar-to'lmas tuz, 1 stakan xona haroratidagi qatiq, yarim choy qoshiq iste'mol sodasi, 2 osh qoshiq o'simlik yog'ini solib, hammasini birlashtirib yuboramiz. Bu safar qatiqli blinchik tayyorladim, lekin sizlar xohlagan, o'zingizlar bilgan retsept bo'yicha tayyorlasangiz ham bo'ladi. Ketidan 1 stakanda to'la unni solib aralashtiramiz. Endi 1 stakan qaynoq suvni qo'yib, tez-tez qumoqlari ketgunicha aralashtirishda davom etamiz. Xavotir olmanglar, agar tez-tez aralashtirsanglar, xamir pishib qolmaydi. Xamirimiz aynan mana shunaqa suyuqlikda bo'lishi kerak. Xamiringiz agar bundan suyulib ketsa, ozgina un qo'shasizlar yoki aksincha quyuqroq bo'lsa, suv qo'shib, kerakli konsistensiyaga keltirib olishingiz kerak bo'ladi. Birinchi blinchigimizni pishirishimizdan oldin tovani nomiga yog'lab olamiz. Va qizigan tovada blinchiklarimizni hammasini pishirib olamiz. Juda ham mayin, yumshoqqina blinchiklarimiz ham tayyor bo'ldi. Ushbu masalliqlardan 10 dona 22 sm blinchiklar chiqadi. Endi salatimizning nachinkasini tayyorlashni boshlaymiz. 200 gram sirri qirg'ichcha mayda tishidan chiqaramiz. 200 gram kolbasa yoki boshqa go'sht mahsulotlari. 2-3 dona tuzlangan bodring. 2-3 dona pomidorlarni mayda salomka ko'rinishida to'g'rab olamiz. Mana hamma narsalarimiz tayyor bo'ldi. Endi salatimizni yig'ishni boshlasak ham bo'ladi. Blinchigimizni birinchi qavatini qo'yamiz. Ustiga yupqa qilib mayonez surib, sir sepamiz. Uni ustiga kolbasani yarmini joylashtirib chiqib, kolbasalarni ustiga ham ozgina mayonez suramiz. Uni ketidan blinchik. Yana mayonez. Sir va bodring qo'yamiz. Bodringni juda ham ko'paytirib yubormanglar. Salatimizning bodringi ko'p bo'lsa, mazasini buzishi mumkin. Keyingi qatorni ham blinchik, mayonez, sir va pomidor qo'yamiz. Qolgan qavatlarni ham xuddi shu ketma-ketlikda masalliqlarimizni tugagunicha taxlab chiqamiz. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, mayonezni faqatgina kolbasadan keyin ham qo'shdim. Qolgan masalliqlardan keyin surishingizni tavsiya qilmayman, chunki mayonez ko'payib ketsa, medaga tegadigan bo'lib qoladi. Salatimizni eng ustki qavatiga ham mayonez surib, sir sepamiz. Va xohishga qarab salatimizni bezatib olamiz. Men cherry pomidor va kashnich barglari bilan bezatib oldim. Tayyor bo'lgan salatimizni 1 soatga muzlatgichga olib qo'yib, keyin bemalol dasturxonga tortsak bo'ladi.
Mana juda ham mazali va to'yimli salatimiz ham tayyor. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Fayzlioshxonamiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga va Instagram sahifamizga obuna bo'lib, uni yaqinlaringiz bilan bo'lishing. Keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.